Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillah, hari ini saya dan tim berkesempatan untuk sholat Id di Masjid Kebanggaan Kota Tashkent yang bernama Mirza Yusuf. Masjid Mirza Yusuf ini adalah masjid tertua yang ada di Kota Tashkent, dan alhamdulillah kami berkesempatan bertemu dengan Syekh Rahmatullah Tirmizi. Beliau adalah keturunan langsung dari Imam At-Tirmizi. Penyelenggaraan sholat Id pada hari ini sangat lancar, dan di sini memiliki budaya sholat subuh berjamaah bersama dan dilanjutkan dengan tausiah, yang kemudian dilanjutkan lagi dengan sholat Id dan juga doa dan khutbah sholat Id. Bir oy ro'za tutishlikning poyoniga yetishi munosabati bilan xursandchilik ma'nosida xursandchiligimizni taratmoq, qabrni ziyoratdan sizni qaytarishyapti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulih Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar walillahil hamd. Buyuk Ramazoni Karim nihoyasi bo'lib Aydul Fitr, Ramazon hayiti kirib kelishi munosabati bilan butun dunyo musulmonlarini, xususan do'st Indoneziya xalqi musulmonlarini bu ulug' Ramazon hayiti bilan tabrik qilishga ijozat bergaysiz. O'zbekiston davlati bilan Indoneziya mamlakatlari o'rtasida diplomatik aloqalar yo'lga qo'yilgan. Bir necha yillardan beri do'stlik, qardoshlik ma'nosida muomalalar qilib kelinadi. Ayniqsa bizning yurtimizning ulug' olimlari bo'lmish Imomul Buxoriy rahimahulloh, Imom Tirmiziy kabi zotlar Indoneziyada ham ma'lum. Indoneziyalik musulmonlar bu ulug' imomlarimizni kitoblarini, jumladan Imom Tirmiziyning sunanlarini, Shamoil Muhammadiyalarini sevib o'qishadi. Men o'zim yurtim, tug'ilgan joyim Imom Tirmiziyning yurtida. Ya'ni Sayyid Rahmatulloh Tirmiziy bu Yunusobod tumani bosh imomlari hamda Mirza Yusuf Jami masjidining imom xatibiman. Indoneziyadan do'stimiz kelibdi hayit kuni. Hayit namozidan oldin gaplashyapmiz, ya'niki muhtaram Farhan do'stimiz bilan. Yana bir xayrlik ish yo'lga qo'yilganki, inshaalloh xalqlarni bir-birlari bilan tanishtirish ma'nosida indoneziyalik musulmonlarni O'zbekistonga turizm safarini, turistik safarini uyushtirish, mayli hattoki ziyorat safarini va shunaqangi demak kelishuvlar ham bo'ldiki, hajga ucharkanlar, umraga ucharkanlar Imomul Buxoriy va Imom Tirmiziylarni ziyorat qilib ketish yo'lakay kabi ishlar ham yo'lga qo'yilish va shuning muzokaralari davom etayotganidan behad xursandmiz. Men hozir bomdod namozi boshlanayotganligi munosabati bilan so'zimni qisqa qilaman-da, so'zimning oxirida jumla indoneziyalik musulmon birodarlarimizga bu ulug' Ramazon hayitini Alloh subhanahu va taolo muborak qilishini tilayman. Parvardigor subhanahu va taolo bu kunlarda dunyo musulmonlarining eng go'zal niyatlarini birlashtirsin. Niyatlarimiz, amallarimiz yuzaga chiqsin. Bizlar O'zbekistondan Indoneziyaga boraylik. Indoneziyalik musulmonlar esa yurtimizga kelsinlar. Biz mehmondo'st xalq va albatta musulmon birodarlarimizga har doim eshigimiz va qalbimiz ochiq bo'ladi. Do'st bo'lganlarga do'stlik muomalalarni har doim musulmon o'laroq bizlar yo'lga qo'yamiz va yo'lga qo'yib kelganmiz. Ramazoni Karim muborak bo'lsin aziz birodarlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohu akbar.
saya bisa memperkirakan sekitar 2.000 hingga 4.000 orang hadir di masjid ini, dan sampai ke jalanan tadi sangat padat, dan kita menunggu hingga benar-benar mulai sepi supaya bisa keluar dengan aman dan nyaman untuk mematuhi juga protokol kesehatan bagi kami warga Indonesia di sini. Dan alhamdulillah semuanya lancar, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.